Yangi yil tug'ilgan kunga aylandi mana. Bu Umrat aka chaqaloq yig'laqi bo'lmasin. Ota-onasi baxtiga, farzandlari baxtiga sog' bo'lsin. Isanaman ega barib olishni nasib qilsin. Allohga botir bo'lib payg'ambarlik qilib jarib o'zini go'sht tayyorlab beresizlarga deb. Yaxta kering bo'layapti. Kichkina. Bu bormi? Men davlan qo'yib qo'yib. Sura biladmi? Ha? Ovoz chiqadimi olov? Bunday. So'z navbatini berib chiqaymi birin-birin? Hmm? Sabr aka. Tilaksiz ishlamiz. Ko'ringanimiz, tabriklaganimiz. Bugun bu Umratning tug'ilgan kuni ekan. Tug'ilgan kunida ishtirok etyapmiz hozir hammamiz ma'lum xursandchilikimiz bilan. Nasib bo'lsa yaxshi kunlarni ko'rsin. Aytgan niyatlarga yetsin. Xudo xolosa nasib qilsa nima ekan, niyatiga yetsin. Bu Umratni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Bu Umrat o'tdi kechirib. Nima deymiz? Bu Umrat akani tug'ilgan kuni bilan tabriklaymiz. Hamisha sostavimiz buzilmasin. Hamisha shunday xursandchilikda birga o'tiraylik. Rahmat. Ne'mat aka. Jiyaningizga bir tilak bildirib jaring. Qaydib o'tib qolgan bizga. Qaymaydi. Niyatingiz bo'lmasa, jiyan sog' salomatchasin. Alloh katta jig'itlar bo'lsin. La o'qimishda jig'it bo'lsin. Bo'lmir jiyani shunday bo'lsin. Hamma ishiga omad. Hamma vaqtdashlik ayrilmasin, to'yg'ayib ketyapti. Rahmat. To'ylarda palaramchilar deb ta'nimo yozasiz-da. Rahmat. Tog'a. Endi yozma? Tog'amdan eshitamiz, tog'a. Mana bugun 22 ning ko'tiga tegib jar, 25 ta qavul qildi. Bo'lmarda qaninga to'g'ri kuni boshlandi. 01:01 bu yo'q bu yo'q. To'g'ri. Bo'lmarda ka hayitmas deymanda yaxshi bo'lgan bo'lsin hayitmas deyman o'zi. Ha, endi bo'ladi. Umar aka umr qo'shilsin. Bunday yoshlarda ko'pini ko'rib yaxsin. Shunday bo'lsin. Shunday bo'lsin. Ha, 2 yil bo'ldi. 2 yildan beri Rossiyada kitob olyapman. Men bu 2-chi yildan guvohi bo'ldim. O'tgan yilga guvohi bo'lmadim. 2 yil bo'ldi. Nasib bo'lsa Allohning to'yida to'yga aytib, ha, sening ham to'yingda nasib. To'yga aytib, hoji yoshlarni qo'llab shunday sasalib bo'lardi. So'z aytib o'tiray. Sastafni bozmasin, bobodaka bozma aytib bunday shanaman. Bobo chaqdi. Ha, aytadi. Bir tog' so'zlarini aytaychik. Bitta ko'ngil aytaman. Ko'ngil, haqiqatda to'g'ri. Rahmat. To'g'ilganingizga tabriklaymiz. Endi bu yog'ini gazda bosamiz. Bu yog'i jamo bo'lmaymiz. Bu umr to'g'ilgan bilan. Har kim bilan yoshim bo'lmaydi. Yoshi temra bo'lmaydi. O yurtdan nima bo'ladi? Bugun mana bu. Siz aytdingiz. Ha, tashlab bo'lmaydi. Tilaymiz. 23-chi yilda aka baxt, omad olsin. Bu degan Qushalaq bayrami ekan shu. Bo'lmaydi. Qolayla yigitlar. Tashlagan. Tashlagan. To'g'ilgan kuni ekan. Bolalarning huzurini ko'rsin. Aytgan davlatli bo'lsin. Shunday yaxshi oila bo'lmaydi. Rahmat. Rahmat. Rahmat yaxshi tilaklaringiz. Keyingizlar yaqinmisiz. To'ylarga sening to'ylaringiz. To'yga aytar. To'yga aytar. Bir tovuq qo'yib aytar bo'ldi. Buni orta aytdim degan to'yim. Nima guvoh? Shishatinglar. Istalig'i qara. Ne'mat bo'la, kelib jarsak ekan sharmanda o'qib qolamiz. Toza bo'lsin. Serasda bo'lishga harakat qilib. Ha, bu Umrat aka, niyatlaringizga yetavering. Bo'ldi. O'zingizni tanishtiring. Aytdim-ku men boshida. Aytdim, men eshitgan.
Yakınlarınız bahta sağ aman bun. Toylarda aytınca atın. Nasipsin toylarda çıraşış. Yenideki sefer iyinize kütüphan toylar gelinizde, yani yerinizde. Hayır, yıkıncı yok. Gelikte. Yıkıncı zun mu? Zun dayı. Toyda... Bas evrinizler. Evet, toyda bağlı. Yakışkın yakışı. Hemen yakışkın geç yetkarsın.